Hamma narsa taqdirga bog'liq degan e'tiqod insonni asraydi birodarlar. Hamma narsa taqdirga bog'liq degan e'tiqod ikkinchi aqidani hosil qiladi. Bu aqidani Alloma Ibn al-Qayyim Jawziyya o'zlarining Al-Fawoid degan kitoblarida keltiryaptilar. Ya'ni bu tushuncha, aqida deganimiz tushuncha, odamlar shuni tushunishadi, shunga ishonishadi. Shunday tushunchaki amallar oxiriga qarab o'lchanadi. Umr esa so'ngiga qarab baholanadi degan tushuncha. Bir odam namozni boshladi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi rakatlarni sog'lom o'qidi. To'rtinchi rakatga borib namozini buzib qo'ydi. U odamni avvalgi sog'lom uchta rakati ham buzilib ketadi. Chunki amal oxiriga qarab o'lchanadi. Roza tutdik, ertalabdan och qolib chanqadik. Asrdan keyin yarim soat qoldi og'iz ochishga, ro'zasini buzib qo'ydi. U odamni ertalabdan chanqagani hisobga olinmaydi, buzilib ketadi. Inson umrini nima bilan poyoniga yetkizsa, shu bilan Robbisiga yo'liqadi. Amallar oxiriga qarab baholanadi. Shu tushuncha, shu e'tiqodni olib ko'raylik. Agar bu e'tiqod fosh bo'lsa, ya'ni fosh bo'lsa deganimiz hammada bo'lsa, jamiyatda ustun bo'lsa, odamlar husni xotimaga ishonsalar, nima bo'ladi? Odamlardan kibr yo'qoladi. Odamlar kibrlanmaydi, o'zini boshqa birovdan ustun ko'rmaydi hech qachon. Yoki birovni aybi uchun tahqirlab yerga ko'mib yubormaydi. Bilmaydi-ku, tahqirlanayotgan tomon balkim aybi oxirgisi bo'lar u, Alloh subhanahu va taolo unga keyin yaxshilik yo'lini ochib qo'yar. Bilmaydi-ki, o'zini yaxshiligiga oxirgisi bo'lib, gunohlarga o'zi cho'kib qolar.